Xo'p, aka, qandil olmani olamiz. Barakasini bersin, tushim bo'pti. Assalomu alaykum. 6000 aka u. Qandil nechi pul aka oxiri? 7,5 ming. Korobka yo'q. Ya qanaqa 7,5? 7,5 ming qayerdan olyapsizlar bunaqa narxi? E aka, ishlanglar, sotinglar, odamlar, bolalar yesin, jiyanlarim yesin, xalqimiz yesin. Yeydi. U Namangan to'ydi уже olmagan aka, Toshkent ham to'ysin. Namanga ochilib qo'yatdi. Ya unaqa demang, jon aka. Qarang, olmangiz bo'ladi. Yaxshi, bo'lmaydi aka. Alloh barakasini bersin. 30 mingdan korobkaga berasizmi? 35 mingdan yurg'izaman. E, bo'lsin, xalq maza qilsin aka. Yaxshi narsa bering, 40 tami, 50 ta olinglar aka. Olasiz, xudo. Berasizmi? Jon aka, siz aytayotgan narxga bilasizmi nima olaman? Olmani zo'rini olaman aka. Zo'r olmang. Bo'ladi, bo'lmaydi. Kisli olaman, shirinini olaman aka. Mazasi borini olaman. Ha, shirindan beraman. Yo, shirini sal menga tushmadi, ma'qul emas. Berasizmi? 30 ming so'm. Ya bugun bozorimiz bitadimi? Xudo xohlasa. Bo'ldi, dam oling jon aka. Dam oldik. E dam olmagansiz hali aka. Hali ketish payti sekin to'rtta furani yana kirg'izib sotasiz aka. Isuzinglarni kirg'izib. Berasizmi? Yo'q, unaqa yo'q. Nechi pul? Mo'ljal. Korobkaga. Korobkaga maydalashmayman. Korobkaga 35 mingdan olavering. Ya 35 ming siz aytayotgan narxga aka bilasiz, Marsga borib kelaman men, e. Unaqa ish qilmang. Dehqonmassiz, to'g'rimi? Yo'q. Dehqonlar mani so'kib yozyapti. Nechi puldan olyapsiz Namangandan? Endi alinganni qo'y. Ya bo'ldi, foyda bo'lsa bo'lib bering 30 mingdan jon aka, biz ham foyda qilaylik. Ya unaqa demang. Серьезно. Jon aka, qarang, Isuzu shu bo'ldi, yarim bo'shab qolibdi. Xudo xohlasa. Alloh barakasini bersin aka. 30 mingdan bering. Mol bozorga chiqqanman, bering aka. 30 ming. Va bu narsa deng jon aka, ishlaylik. 7,5 ming endi u qimmat. O'ta qimmat aka, o'ta qimmat. Berasizmi? Hop, nechi pul mo'ljal? 35 demang. Oxiri lekin. 35 demang aka, 35 ga qiynalaman jon aka. Bundan pastga bera olmayman lekin. Namanganni qaddiniki? Bu Chortonik. Chortonikimi? Chortonik. Bo'pti, Chortoni hurmati bor. 32 ming so'm bo'ldi, bor baraka. O, maydalashmadim, bering, yomon qilmadim. Berasizmi, bermaysizmi? O, aka berasizmi 32 ming so'm? Kelishinglar bundoq. Ishlaylik. Oxiri 35 dan bo'lsa qo'yib olaver. Ya 35 ming baland manga jon aka. Bersangiz olib ketaman. Pastiga bera olmayman. E siz nima qilasiz? Siz ham ishlaysizmi o'zi? Ishlaymiz, bering. Ya nechi pul? 25 ming so'm. Ya iydimi jon aka? O, men sotaman. Misol uchun 25 mingga oldimmi, 30 mingga sotaman. 30 mingga oldimmi, 35 mingga sotaman. Qo'shing. Yo, чёткий narx qildim sizni olmangizga. Olma ham чёткий da. E, olmangiz yaxshi. Qani olib bering bitta semirenkani zo'rini. E, chiqaymi? Чёткий emas. Bismillah.